mavjud deyilgan savol berilyapti. Demak, birinchisi buten 1da, ikkinchisi penten 1da, uchinchisi penten 2da, to'rtinchisi buten 2, beshinchisi pentadiyen 1-3 va oltinchisi butadiyen 1-3 ga to'g'ri kelyapti. Demak, bolalar, sis va trans holat qanaqa edi? Bir eslatib olinglarchi. Ha. Misol uchun penten 2 deb oldik, bolalar. Nimani tushundinglar shunda? Penten 2 deganda. Hurmatli abituriyentlar, penten 2 deyilyapti. Demak, bu nima bo'ladi? Qaysi uglevodorodga to'g'ri keladi? Penten 2 bo'lsa, asosiy zanjirda 5 ta. 5 ta. Penten 2 degani uchun nechida qo'shboq bo'ladi? 2 da qo'shboq bo'ladi. Buten 1 da ham nechida qo'shboq bo'ladi? Ana. Qarang, buten 1 da ham alken, pentadiyen, butadiyen, bu ham 1-3 diyen hisoblanadi. Bolalar, buten 1da qo'shboq tutsa, demak bunda yo'q. Chunki 1da qo'shboq tutyapti. Buni sistransi mavjud emas deb olamiz. 1da 2dan chiqaveramiz. Penten 1da ham yo'q. Qo'shboq 2da tutyapti. Asosiy zanjirda 5 ta uglerod tutgani uchun va umumiy holatda yozadigan bo'lsak, uglerod albatta o'rtada zanjir orqali, qo'shboq orqali uglerod birikadi. Xo'p, buni quyidagicha sistransi zamiri mavjud. Bolalar, uglerod holatda yozadigan bo'lsak, asosiy zanjirda 5 ta. Demak, mana bunga 5 ta hosil qilish uchun C2H5 holat etil radikalini beray. Va bunga nima birikadi doim? Tepasiga vodorod holatda yozay. Bolalar, hammaga savol, bu cis bo'ldimi, trans bo'ldimi? Cis bo'ldi. Xo'p, trans bo'lishi nima bo'lish kerak? Vodorod bilan CH3 bo'lish kerak. Ana, mana shuni teskari solib qolish kerak, to'g'rimi? Demak, bolalar, mana shunda mavjud deb olamiz. Pentadiyenda mavjud. Buten shunda buten 2 da chiqib ketadi, 4 ta saqlaydi. Bunda chiqarib yuborishimiz mumkin. Buten 2 da kecha ko'rdik adashmasam, buten 2 da, to'g'rimi? Buni ham yozib yuborishimiz mumkin. Bundan ham chiqadi, bolalar. Albatta, uglerod qo'shboq uglerod holatda yozadigan bo'lsak, bunga metil holatda yozadigan bo'lsak, mana vodorod bolalar, cis bo'ldimi, trans bo'ldimi? Cis bo'ldi. To'g'ri. Endi bolalar, qaranglar, bundan ham chiqarish mumkin, bundan ham chiqarish mumkin. Demak, penten 2 ni ham olaverasizlar, buten 2 dan ham olaverasizlar. 3 4 bo'ldi. Demak, 1 da chiqarib yuboramiz, 2 ni chiqarib yuboramiz. 1 2 ni chiqarib yuborsak, o'zi D A B D chiqib ketdi. 5. Pentadiyen 1 3. Demak, bundan ham olishimiz mumkin ekan. 5-javobni olishimiz mumkin ekan. 3 4 va 5 javobimiz C javobga to'g'ri keldi. 9. Pentadiyenning nechta ochiq zanjirli zamirlari mavjud deyilyapti? Ochiq zanjirli degan nima degani? Tarmoqlanmagan. Xo'p, bolalar, nima qilamiz? Birinchi pentadiyenda ochiq zanjirli izomerlar sonini hisoblab chiqishimiz kerak ekan. Xo'p, quyidagicha yozib beraman. Izomerlari. Xo'p, birinchisi kumulyativ holatda uglerod qo'shboq, uglerod, mana bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta, 5 ta. Keyingisi bu birinchisi ketdi. Endi qo'shboq birikishi mumkin. Ikkinchisidan uglerod qo'shboq, uglerod yakkaboq, uglerod qo'shboq, uglerod 3 ta, 4 ta bo'ldimi? Yana uglerod yozsam, bu nimaga to'g'ri keldi? Konvertlanganga to'g'ri keldi. Bu ham ketdi. Xo'p, olaylik, 3-turi nimaga to'g'ri keladi? Ajralganga, to'g'rimi? Uglerod qo'shboq, uglerod yakkaboq, uglerod qo'shboq, uglerod. Mana ajralgan 3 xil yozdik. Endi yana hosil qilish mumkin. Bu 1-2 holatda bo'ladigan bo'lsa, bu 1-3 holatda, bu 1-4 holatda. Endi yana bo'lishi mumkin. Qanday? Yana shu kumulyativdan foydalanadigan bo'lsak,
olishimiz mumkin. 2-3 dan ham olishimiz mumkin. Bu yerdan sanasam 2-3 bo'lib qoladi. Demak, bitta olishimiz mumkin ekan. Yozaman. Uglerod, qo'shboq, uglerod va uglerod. Mana nima bo'ldi? Kumulyativ bo'ldi. 2-3 holatda bo'ladi. Bu yerdan sanasam 2-3 boshqa bo'lmaydi. Xo'p, 5-si endi mana bu konjugirlanganda ham bitta qo'shboqni, bitta bog'ini siljitaman. Kelinglar radikal tushirib yozamiz. Ya'ni uglerod, qo'shboq, uglerod. Demak, 4 ta bo'ldimi? Mana bunga metil holatda beradigan bo'lsam, mana shunday holatda ham bo'laveradi. Demak, 1 2 3 metil butadiyen 1 2 holatda bo'ladi. Bundan ham olish mumkin. 6-si yana bormi? Kelar mana buni konjugirlangandan ham olib ko'raylik. Uglerod qo'shboq. Uglerod yakkabog', uglerod qo'shboq, uglerod. Nechta bo'ldi? 1 2 3 4. Mana bunga metil biriktirsak, uglerod 4 valentli bo'ladimi? Mana 1 2 3 4 valentli bo'lar ekan, to'g'ri kelar ekan, demak. Mana bunga metil radikalini beradigan bo'lsak, xo'p, qo'shboq yaqin tomonda, radikal yaqin tomonda sanaydigan bo'lsak ham bo'laveradi. Xo'p, 2 metil 1 3 holatda yozilar ekan demak. 3 metil holatda yozsa, radikal yaqindan nomlansa 2 metil bo'ladi. Demak, bundan ham olish mumkin. Yana bormi? 6 ta bo'ldi ochiq zanjirligi. Mana bola ochiq zanjirlik pentadienning izomerlar soni. Xo'p, boshqa yo'q shekliga demak. O'zi maksimal javoblardan 6 ta ekan-ku. Mana javobga to'g'ri keldi. Keyingi bolalar, kaliy permanganat bilan oksidlanganda butandiol 2-3 vodorod bramid bilan reaksiya kirishganda ikkilamchi butil bramid gidrogenlanganda butan hosil qiladigan uglevodorodni aniqlang deyilyapti masala sharti bo'yicha. Kecha buni sizlarga yozdirgandim esinglarda bo'lsa. To'g'rimi? Demak, adashmagan bo'lsam sizlarga yozdirganman bularni. Xo'p, demak, oksidlanganda butandiol 1-2-3 ni hosil qiladi. Demak, tarkibida 4 ta uglevodorod saqlash kerak ekan. Ya uglerod saqlash kerak ekan. 2-3 holatda yozilish uchun buten 2, demak 2 da qo'shboq tutadi. Buten 1 bilan butadiyen 1 chiqaramiz. Xo'p, vodorod bramid bilan reaksiya kirishganda ikkilamchi butil bramidni hosil qiladi. Demak, ikkilamchida mana bu butil bramid brom saqlagan birikmani hosil qildi. Demak, birlamchisi 1-2 degan uchun 1da 2da qo'shboq. Bu kumulyativga to'g'ri keladi. Birikish gidrogenlanganda butan hosil qilish uchun bu alken bo'lish kerak. Chunki alken to'yingan uglevodorod bo'lib, to'liq kirishadi vodorod bilan gidrogenlanganda alkanni hosil qiladi. Hop, gidrogenlanganda butan. Mana gidrogenlanganda butan bu alkan. Demak, bu alken topadigan bo'lsam, butadiyen 1-2, bu diyen, buten bu ya to'g'ri kelar ekan. Bitta qo'shboq tutgan uchun bu to'g'ri keladi. Javobimiz B javobga to'g'ri kelar ekan.